Salom do'stlar, sizlar bilan Arslan. Hop, videoni 30 yoshga shoshilmanglar, sizlarga bir taklif bilan chiqib. Kimgadir agar ramka tashlash kerak bo'lsa, yo bo'lmasa saralash mashqlaridan o'tishga yordam kerak bo'lsa, bizdan o'sha bizga murojaat qilsin. Mana tekinga saralash mashqlaridan o'tishga yordam beramiz. Va qanday yordam berasiz deganlarga bizni komandaga qo'shilib, biz bilan birga o'ynashlaring mumkin. Agar yo'q, ishlaman, o'qishaman, o'zlaring chiqib bera olasizlarmi degan bo'lsalaring, o'zimiz har kuni strimga chiqib beramiz. YouTube kanalimizda strim bo'ladi. Yo'q, O'zlaring kerak aka. Ko'rib borishlaring mumkin, bemalol chiqib berishimiz mumkin. Hop, saralash mashqlariga chiqib berish auditoriya ko'tarilguncha hozir tekin. Shu birinchi kommentariy yozsalaring, albatta chiqib beramiz, yordam beramiz. Hech qanaqa pulli emas, saralash mashqlariga chiqib berish. As, as master, as dominatorga bemalol chiqib beramiz. Xohlasalar biz bilan birga o'ynaysizlar, biz sizlarga yordam beramiz. Hech qanday faqat sharti shu kanalimizga obuna bo'linglar и layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Xo'p, yana keyin boshqa taklifimiz ham bor. Kimgadir masalan as dominatordagi подарка lari kerak bo'lsa, ya'ni as dominator 20 dagi и 30 dagi аватарка lar kerak bo'lsa, и bularni olib beramiz. Xo'p, bularni olib berish xizmati pulli. As dominatordagi 20 dollar, as 30 dagi подарка ga 50 dollardan olib beramiz. Chunki u olish oson narsa emas. As 30 7100 ochkoda, as dominator 20 esa 6100 ochkoda. Agarda shu olmoqchi bo'lsalaring, kommentariyada yozib qoldiringlar. Olib beramiz. Har kuni strimda o'ynab, o'zlaring ko'zlaringni oldida olib beramiz. Kimgadir kerak bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringlar. Saralash mashqi o'ynaganlar esa o'sha kommentariy yozib qo'llab-quvvatlanglar. Kimga chiqib berish kerak, o'tib berish kerak saralash mashqlaridan.